Lekin bu yerdan ro'yxatdan o'tish ko'rsataman. Bu yerda ro'yxatdan o'tish, kirish bor. Kirish nima desangizlar, mabodo akkauntingizdan chiqib ketsa, mana bu yerda ID bilan parol yozib kirishingiz mumkin. Bu yerdan ro'yxatdan o'tishga kiramiz bizlar. Uch xil usuli bor. Eng oson usullar bir bosqichda va telefon orqali, ikkalasini birini tanlaymiz. Birinchisi mamlakat. Qayerda bo'lsangiz, o'sha yerga kiritasiz. Bu yerda valyuta, xohlagan valyutangizni qidirib topishingiz mumkin mana bu yerdan yozib. И biza so'mda o'ynaymiz. И bu yerda bonus olish uchun promokod kiritamiz. DB23. Shuni kiritib ro'yxatdan o'tsak, sizga 100% bonus beradi. Bonusni sport uchun, kazino games o'yinlari uchun olsak bo'ladi, ikkalasini birini tanlaymiz. Va ro'yxatdan o'tishga bosamiz. Bu yerda aytilgan narsani belgilaymiz va mana bu yerda keyingisi tugmasini bosamiz. Mototsikl deyapti va bosamiz uni ham. Bu to'g'ri belgilangan, bu yerda aylana bor, mana aylana ko'rib turganlaringizdek, o'shanga bosamiz. Mana shu kapcha ko'pincha to'g'ri belgilaydi. Tasdiqlashni bosamiz. Xo'sh, mana kapchadan o'tib oldik. Bizga login bilan parol beryapti. Boya joyga aytganda kirishga mana login bilan parol, masalan, akkauntingizdan chiqib ketsa, shu login bilan parol terib akkauntingizga kirib olishingiz mumkin. Bu esdan chiqib ketmasligi uchun skrinshot qilib qo'yamiz. Keyingisiga bosamiz. Mana sразу akkauntimizga olib o'tdi. Endi pastda menyu degan joyga bosamiz va mana bu yerda shaxsiy ma'lumotlar degan joy turibdi, o'shanga bossak. Keyin mana bu yerdan email ulashingiz mumkin, o'zingiz xohishingiz va telefon raqami ham ulab qo'ysangiz bo'ladi. Akkauntingiz yanada ishonchliroq bo'lishi uchun. Masalan, mabodo akkauntingiz masalan chiqib ketsangiz yoki masalan telefoningizni yo'qotib qo'ysangiz, akkauntingizni tiklab olishingiz uchun yordam beradi bu narsa. Xo'sh, eng kerakli joyi mana bu yerda ma'lumotlarni to'ldiring deb mana qalamcha turibdi, o'shanga bosamiz. Bu yerda pasport ma'lumotlaringizni to'ldirib chiqasizlar, hammasini to'g'ri kiritasizlar, ism, familiya. Keyin buni to'ldirib bo'lganlaringizdan keyin saqlashni bossangizlar, qalamcha yo'qoladi. Mana bu yerda ism, familiyangiz ko'rinadi. Mana bu yerda. Keyin mana bu yerda mana hisob to'ldirish uchun degan narsa turibdi, o'shanga bossangiz ham bo'ladi. Bu yerda mana burchakda настройка turibdi, so'roq, o'shanga bossak ham bo'ladi. Bu yerda mana hisob to'ldirish, pul chiqarish bo'limi mavjud. Bemalol hisob to'ldirib pul chiqarishingiz mumkin.